Xotin, sanga shashlik olib keldim. Voy, rahmat, hayotim. Singlingizga ham bir olib keling shashlik. Uylanganingizdan beri hingir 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 hingir. Sen baqirib keldingmi, hayotim deb. Qalay, pitsa yoqdimi? Вообще zo'r ekan, rahmat. San uchun oldimda. Kenayi, pitsani korobkasini tashlab yubormang, keyin hidlab hidlab mana buni hidiga to'yib oling. Singilni ahvolini qaranglar, bechora qatgan non bilan suv ichib o'tiribdi. Ha, bo'ldi, hozir yana bitta zakaz qilaman. O'shani ham korobkasini yeysan keyin. Ana senga ikkita banan, ana senga два banan. Ana esa sasiq gapirishdi. Bas qil, san. Yeb boraymi? Ha, ye, san bitta kapuchino damla. Xo'p. Xavotir olma, ana bitta bananni ham san. Hey. Qalay, ishlaring yaxshimi? Uydagilar yaxshilarmi? San zo'rsan. O'tinglar, charchamanglar, nima qilib. Xotinchingizga shokolad olib kelib, siz bilmay qolibmizda, a? Topib olishlarni bilib o'tiribmanmi? Bil. Uyimizga saltanat olma kiribdi, bilmay qolibmizda, a? Chilidan topib olganlarga огородga tashlagandim. Tashlama. Singilga ham bitta мороженое qo'shib olib kelsanglar bo'lardi. Chilidan ham, yerdan ham topib olganlarga cho'pini ham, qog'ozini ham yeb yuborgandim, to'g'risi. Gilamga shokolad tushib qolibdi, o'shandan bilib qoldim. Bu safar gilam bilan qo'shib yeb ol. Kafel pafel bilan yeb olgan. Xo'p. Travetildan qo'shib yeb tashlagin bor. Uchastkani qo'shib yeb tashlagin bu safar.